Dada, Yo'q. amakimni xotini haydavardi. Qani suving? Ha, endi o'zing ham O, ana. hunar qilgansan-da, o'g'lim. Ana shuning uchun haydavergan. Dada, doim shuna deysiz. Chiqib gapirsangiz bo'lmaymi? Tegma, tegma, o'zi oladi. Shapaloqqa tortib yuboraymi? Turib boshqasini ol. Sen nimani ham bilarding? Bitta, Hozir chiqib gapirsam akam meni xafa bo'ladi-yu. ikkita. Akam yonidagi qarzimni ado etolmayman, bolam. Sendaqa paytimda oyog'im sinib qolgan. Ash paytda qo'shnim to'y qilayotgan edi. To'yga chiqolmay yig'lab o'tirganimda akam sho'rliq yelkasiga mindirib olib chiqib tomosha qildirgan. Yoshligimda bir marta bo'lsa ham ko'timni yuvgan bolam, yo artgan. Mendek ko'ngil yarim. Do'sting o'lsa, dushmaning o'lsa topiladi. Jigaring, akang, opang, singling o'lsa topilmaydi, o'g'lim, ikki dunyoda. Ko'tardi g'amim. Sendaqa bolalarni deb o'rtasiga tushib, necha-necha aka-uka bir-biridan judo bo'lib ketyapti. Qaytib meni yonimga gap chaqimchilab chiqmagin, seni o'zingda ham katta ayb bor. Kechiring dada, boshqa qaytarmayman.